Dostlar, men Samarqanddaman. Hozir o'zim o'qigan 85-chi maktabga keldim. Hozir maktabim bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Ketdik. Do'stlar, 85-chi maktab hozir vasha o'zgarib ketdi. Biz o'qigan paytda devorlari bundan turardi, rishotkalari yog'ochdan bo'lib turardi. Hozir hammasi o'zgarib ketdi, ko'z tegmasin. Mana shu yerda asosiy binomiz bo'lgan, hozir sizlarga rasmini qo'yib ko'rsataman. Do'stlar, bu yerda atirgullar bo'lardi. Atirgul, bu yerda magazin bo'lardi. Bilishi, pirajki, bo'lishki olib yerdik. Mana shu joyda hozir bu yerda mana ko'ryapsizlar, bolgarsi ko'rsatyapti. Mana shu yerda 5-sinfimdan 4-sinfimda sinfdoshlar bilan rasmga tushganman, mana bunaqa tushganman. Tushganman, rasmni ham qo'yib ko'rsataman. Tak, davom etamiz. O'rtalar mana bu yerda kram bo'lardi. Buni ham agar rasmlarni topsam ko'rsataman. Bu yerda sinfdoshlarimiz bilan 9-sinfda bir-birimizni ustimizga suv quyganmiz. Mana shu yerda bu kranni ajoyib tarafi bor edi. Bir satr suv solib, bir kurishga suv olardik. Sababi krantdan suv chiqish juda ham qiyin edi. Ovozi ham 80 kirgan odamni ovozida aka qiynalib nafas olardi kran. Bu yerda qorovulxona bo'lardi, o'rtoqlar. Qorovulxona. Qorovulxona orqasida mana bu yerda koridor bo'ladi. Bu koridorda birinchi marta jo'ralamiz bilan men chekmaganman, o'g'il bola gapim. Chekkan bo'lsam chekkanman deyman. Birinchi nos chakishni mana shu yerda o'rganganmiz. Boshlangiz sigara chakishni mana shu yerda o'rganganmiz. Mana shu yerda qaysi toshligini bilmayman, lekin bitta tosh bilan bitta bolaning kallasini urib yorganman. Chunki maktab tarafida meni 3-4 kishi urishgan edi. Keyin men bu yerda yig'lab kallasiga toshni urganman. Seriyasda bo'lgan narsa. Bu mevalar kichkina-kichkina edi, bu darajada katta emas edi. Mana ko'ryapsizlar, hozir rasa kattarib ketdi. Bu yerda biz 9-sinfda bitiruv kecha qilganmiz. Men mo'ylablarim o'sib, mo'ylablarim sabz bo'lib qoldi. Mana shu yerda boshlovchilik qilganman. Bu yerda bir qator bo'lib turib, mana shu joyda vipsni qilganmiz. Uni ham agar rasmlari bo'lsa, sizlarga qo'yib ko'rsataman. Bu yerda tualet bo'lardi. Hozir bu tualet rasa zo'r tualet bo'pti. Ko'rinishdan chiroyli, chekirman. No, lekin biz o'qigan davrdagi tualet, mayli, u haqida gaplashmaymiz. Biz 4-chi soatdan keyin katta tanaffus bo'ladi. Biz 25 minutlik o'sha tanaffusda biz chiqib, bu yerda meva yerida keyin yana bitta sirni ochaman. Hozir u tarafga o'tganimizni ko'rsataman. U tarafda katta shepon bo'lardi. O'sha sheponni biz yomg'ir yoqqan paytlar tadbirlar qilardik. Sheponlar teshigida, teshik-teshigida yonida o'riklar bo'lardi 8-9 tacha. Bir safar 6-sinfdan 5-sinfdan hamma chiqib o'rik yeganda men ham bitta toshni otganman. Katta toshni bu eksklyuziv hali hech qachon hech kimga aytmaganman. O'shanda katta toshni men otganman. Farruh aka degan bitta akam, Farruh akamiz farzandi. Boshiga tosh tushib tili orqaga tortib rasa mazasi bo'lmagan. Meni bitta sinfdoshim bo'yniga qo'yib yuborgan. Boshqa bolalar aslida men otuvdim. O'sha narsani mana tan oladigan payt keldi. Endi aslida uyga ketganman men. O'sha ishni işte men qilganman o'rtoqlar. Ket. Bu yerda mana bu joyda bizda yangi maktab qurilyapti deb beton quyishgan edi. Keyin bir 3-4 yilda qish kelmadi, nimadir bo'ldi, qurilmadi. Bu yerdan yangi izdan tushibdi, juda ham chiroyli bo'pti. Bu yer ko'ryapsizlar, karchiga kirgan bu yoqqa o'rtoqlar. Eksklyuzivdan narsani ko'rsataman. Bu o'sha men o'qigan davrdagi binoni qolgan yakka yagonasi shu. Mana shu binoda konkretno o'qiganman oxirgi sinfda. Hozir Sobir akadan iltimos qilib ko'ramiz. Agar iloji bo'lsa, ochib bersalar, o'sha xonani, o'sha xonaga ham kirib, o'zim o'tirgan partani ham hosilga ko'rsataman. Endi ko'p vaqtda o'tmaganda tuyulishi mumkin, lekin 10 yil vaqt o'tibdi. Konkretno mana bu yil may oyida 10 yil bo'ldi. 10 yil oldingi gapni aytyapman sizga. Menimcha kichkina vaqt emas. Ariq bo'lardi. Ariqda o'sha chimli yo'l bo'lardi. Yo'lak rasa o'tib yiqilib shimlarim boy bo'lgan. Necha martalab rasa so'kardi. Men betonli yo'lga. Bu yerdan bilishlar sotilardi. 250 so'mdan shu mazali cho'tki bilishiydi. Doim men bitta olardim, o'rtoqlarim 3 tadan olardi, keyin yeyolmasdi deb tasi menga berardi. Spesialni bitta olardim, ishda ular yeyolmasligini bilib. Mana shu joydan o'rtoqlar endi mana shu joydan urushganman. O'zimdan katta bolalar bilan bilmadim, balki men aybdordirman, balki ular aybdordir, nega konkret urushganman. Mana shu urushganimda qish fasli edi. Qish fasli shapkalarim, kurtkalarim bor edi. Keyin urushyapman, kurtkamni o'zim tortgandirman, balki urushganimizda tortilgan, balki ular tortgandir. Xullas qo'lim kirib qolgan ichkariga, yengini ichiga uraman desam, mana kurtka qo'lim chiqmagan. Mana shu joyda shunaqa voqea bo'lgan. Endi hozir sizlarga eng o'sha men uchun hayajonli bo'lgan narsani ko'rsataman. Mana shu binoda meni ilk xotiralarim, ilk bolalik davrim, ilk muhabbatim, ilk o'qituvchim hammasi mana shu binoda bo'lgan. Hozir kirib ko'rsataman sizlarga. Mana o'rtoqlar, mana shu xonada ikkita navbatchi turardi bu yerda. Bu yerda ikkita navbatchi turardi o'rtoqlar.
Bu yerda ikkita nabash turardi, ertalabdan kiyib olib turardi. Lekin galstikka qarardi, katta sinflardan bo'lardi. Ularni abishni ularni o'zida galstik bo'lmasdi. Keyin har birta soatda 5 minutlik tanaffusda bolalar chiqarib olib, mashta turardi. Kiramansa kirmay, kirmay deb. O'zi 5 minut vaqt bor. Bolalar zo'rga chiqqan, 1 minutdan keyin kiraman deydilar, kirgizmaydi. Asosan qizlar yopat o'tirardi bu yerda hamma. Bu yerda sinf xonalari bor edi, hozir buzilib ketdi. Lekin bu yerda ham o'qiganmiz. Bu yerda sizda katta sinflar o'qiladi. Bu yerda direktor xonasi bor. Hozir ham direktor xonasi ekan-a. Biz mana bu xonada o'qirdik, hozir o'zgaribdi. Partalar har doim qiychuv, qiychuv bo'lardi, qiychuv bo'lib, qiychuv bo'lib direktor xonasiga kelganda o'tilardi. Jim o'tilardi. Bu yerda yana qiychuv ketdi. Rahmat, u juda ham yaxshi inson edi. Biz rosa qo'rqardik va hurmat qilardik. Xo'p, o'rtoqlar mana. Mana hozir mana shu sinf xona. Mana sinf xonada o'qiganman men. Mana sinf xonada qancha bo'ladi? Eng yaqin o'rtoqlarimni orttirganman. Eng yaqin do'stlarimni orttirganman. Birinchi muhabbatimni mana shu xonada topdim desam bo'ladi. Mana shu partada o'tirib, bir marta o'sha kallasini yorib qo'yganman, lekin bitta bolani rus tili darsi edi, hech esimdan chiqmadi. Qizlar, sinfdosh qizlarim o'tiribdi, bu yerda sinfdosh o'rtoqlarim o'tiribdi. Men bir o'zim bo'lib qolganman, nimagadir 5-6 sinf rosa yig'lab o'tirganman. 45 minut bo'lganmi yig'lab o'tirganman, chunki vijdonim qiynalgan, haligi bolaga nimadir bo'lib qoladi deb. Chunki konkret ko'zim bilan ko'rdim qonni, boshiga urib, o'sha boshini qonatib olganman. Uzr so'rayman, hozir meni ko'rayotgan bo'lsa, kimligini aytmayman, o'zi ko'rayotgan bo'lsa biladi. Uzr. Yigitchilikda o'tiradi. Xo'p, bir marta yana bu yerda sinfdosh qizim bo'lardi, ismini aytmayman. Xullas hazil qilaman deb unda ham xitrilik qilganman. Ya'ni o'sha turib javob berayotganda stulni olib qo'yganman, bunda o'tiramasa kulgili bo'lsa kerak desam, u o'tiramaganda qo'li singan. Katta fojiaga aylanib ketgan biz uchun o'shanda ham indamasdan turib yonimdagi odamga ko'rsatganman, mana shu qildi deb. To'g'risi bu uchun ham uzr so'rayman, mana hamma sekretlar ochib degan payt keldi. Biza ikkita sinfga bo'linib musobaqalar o'ynardik, bir marta yutqizganman. Ya'ni meni jamoam yutqizgan, sinfdoshlarimiz keyin bo'linib o'ynaganimizda keyin rosa tayyorlangan, rosa siqilib qattiq tayyorlanib, 2-3 oy tayyorlanib, boshqa fandan keyin biz yutib chiqqanmiz. Juda ham xursand bo'lganman, keyin o'zimizdan katta sinflarda ham yutganmiz. Mana katta sinfda ko'rayotgan bo'lsanglar, esinglarda bo'lsa kerak, o'sha paytlar yutqizgan ekan. Xo'p, mana shu partada o'tirib, mana shunaqasiga o'tirib, qizlar bilan gaplashardik, o'rtoqlar bilan gaplashardik, sinfdoshlarim bilan ham meni ko'rayotgan bo'lishi mumkin, hammasiga salom. Nima desam bo'ladi, birinchi bo'lib mana shunaqa xuddi mana shunday o'tirib, mana shunday o'tirib sinfdosh qizlarimga, o'rtoqlarimga birinchi o'zim uchun qiziqarli voqealar, hazil huzullarni mana shunaqa joyda qilganman. Parodiyalar o'zimcha nimadirlar. O'sha payt orzuyim bor edi, lekin o'ylamaganman. Xudo xolasi shu aristokratlar degan jamoa bo'ladi, jamoada chiqaman. Hammasi yaxshi niyat bor. Bu devorlar hozir zo'r, biz paytlar devorlar qirib tashlardik. Keyin o'rtoqlar har safar 5 ming so'mdan biz pul yig'ardik. 5 ming so'mdan 2000 boshlagan adashmasam, yo 1200 yig'ib remontga pul yig'ardik. Keyin bozorga borsak, ohatni narxi 600 so'm bo'lardi. Lekin bizlar 1200 yig'ardik. 22 ta bola. O'shanda o'qituvchilar albatta hozir hammasi. Xo'p, mana bannerlar ozgina o'zgaribdi. Bu yerda aslida bunaqa emas edi. No, lekin baribir yuragim mana boshqacha bo'lib ketdi. Do'stlar, bu yerda saflanish bo'lardi, Leninka, biz Leninka derdik. Bu yerda bitta ustozimiz bor edi, rosa qo'rqardik. Keyin bunda tursak, kimni tirnog'i uzun bo'lsa, kimni sochi uzun bo'lsa, to'r qatorlik sistemada joylashgan bo'lsa, 5-chi qatorga o'tishga harakat qilardi. Hamma mana bunga qaysidan berib. Keyin shunaqa paytlar bo'lardi. Balancha, pistancha deb olib chiqib, heroylar 3 qator qilib, shataq, shapatdan berilardi. Nima soching uzun, nima quloqingga tushgan, nima tirnog'ing uzun. Ba'zi paytlarda tirnoqlarimni chaynab tashardik, o'qituvchimiz gapirmasin deb. Birinchi faxriyorlikni ham mana shu joyda olganman. Leninkada keyin bir marta shu qanaqadir show kelgan, show desak bo'ladi. Tomosha kelganda keyin meni chiqargan, o'zimcha nimadirlar qilganman men ham. Keyin hamma o'la shunaqa qilasanmi degan. O'rtoqlar, yana bitta narsa, mana ko'ryapsizlar, hozir juda chiroyli bo'lib turibdi. Mana bu yon ishlarga rahmat aytaman, lekin bizning davrimizda
bu derecede çıralı bulmazdı. Çünkü bana da 9 sınıf, bana da 9 B, 8 A, 7 sınıf diyen yazılar bulardı. Yani şu joy, malum bir muhtordaydı joy, 3 sınıflarla biriktirilgen bulardı. Bunu bizlerle ki 6 aydan bir işlemezdi, seriözdü. Kanak gülü üstken bir yada çaman üstken bilmiyor. Bunun senin joy'a karadın mı? Karadın gibi yürüyordu. Kurtalı bana şu benim maktabım. Mana shu yerda men o'sganman, mana shu yerda ulg'ayganman. 85-chi maktab, Samarqand viloyati Ishtixon tumani Xana qishlog'ida. O'zingizlarga qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa yozib qoldiringlar. Xudo xolasi yana shunaqa videolar chiqarishga